Ketdik, men dadam chaqiryapti. Ofitsiant. Turibsanmi, yaxshimi hammasi? Ey ukam, qaravor. Buyoqqa ukam, buyoqqa. Shu tap kelgin uka. Tezlash yomon bir ezma bola ekansan uka. Dadam chaqiryapti. Bo'g'ib berma. Akajonlarim, yaxshi o'tirdinglarmi? Shotinglar. Aha, счёт imiz bo'ldi. Necha pul bo'ldi? 2 875 000 so'm bo'ldi. Uy bila. Bu haromini, bu haromini. Opa bolangizni berib turing. Uka, men yolg'iz otaman. Mendan pul olmaysizlar naqd.